Assalomu alaykum qadrdon do'stlar, mana klientimizga keldik. Xudo xolasa to'y marosimlarga ham xizmatimiz bor. Laboda. Bu Gorbalichadan tayyorlang. Gorbalichadan olinyapti-yu, Temirshoh Aziz bozorchaga ketyapti. Shunaqa labo xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Biz syomka qilamiz. Tushmaydi. Tushmaydi aka, garant. Nima ortganingizni bilsangiz bo'ldi. Men bilan ketmaydimi hech kim? Turasizmi yo'q, biz ham narsani joylashtirib birga haydaganmiz. Xudo xolasa to'y ma'rakasiga hammani shu to'ylarga yetkazsin. Murojaat qilishingiz mumkin mana shu nomerga. Labogami? Labo xizmatlariga. Assalomu alaykum qadrdon do'stlar, mana klientimizni sarpolarni olib keldik, to'ylarni. Hozir tushirishadi. Ey Samira, doğru daror xona bor. Har doim xizmatdamiz. Daror xona bor. Samarqand shahar va tumanlararo dastavkalarimiz bor. To'y marosim, mebel tushiryapmiz narsalarni. Hammani shunaqa yaxshi kunlarga yetkazsin. Har doim mana shunday bo'lsin. Narsalarni tushiryapmiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Menga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilaversin. Shuni ularni ko'tarish uchun bo'linglar sizlar. Nima yo'q. Sizlar qo'pana olamiz. Xalq pul bermaydi.